Gülge sıra işim yok. Bülbül bilen hoşum yok. Qiynar dog'i hijronning aytadigan hoşum yok. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulfarmatsion dasturi. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Nodirbek Hayitov. Ko'pchilik shuni talab qildi, endi shunaqa dedim azizlar. Demak, biz boshladik. Meni aldashibdi. Hind kinolari yolg'on ekan. Kecha bozorga borib qo'shiq aytib o'ynasam, birorta odam qo'shilmadi-ye. Bollywood. Bollywood. Ha, aka, nima bo'ldi endi? Grijadisk, grijadisk, aka. Oy. Ichgan vaqtim bo'yiga shuna o'kirading mana, qara, qaytar dunyo ekan, ya? Oy. Sekira yursiz-chi. Yaxshi tabibga keldik-da, xotin. Qazalo'g'a o'xshaydi. Qoching, familiyaga kirib bo'lmasin, ya. Kirg'iz yuboring, aka, kirg'iz yuboring. Ko'ryapsiz, kira qolsin, kira qolsin. Oy, yomon og'riyapti. Og'riyaptimi? Bo'ldi, bo'ldi, o'tadi. Ana, xush bu tomon, o'tib qaydim uyga. Siz tochkasini bilmayapsiz-ku. Ana. Ana. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, turing. Tura olmayman. Ha, o'tiring unda. O'tira olmayman ham. O'tiraman deb dalam chiqadi. Suyaklarim zirqirab og'riydi. Maqsad bo'ladi, tabbo. Men qarang, singlim. Endi bitta yo'li bor. Bitta yo'li bor. Endi shunday qilishingiz kerak. Men qarang. Endi bo'lgani shu, singlim. Endi bir umr shu kasallik bilan. Haligi nima deydi? Kurashga to'g'ri keladi. Endi men qarang, bunaqangi yurishingiz luboy erga ham yoqmaydi. To'g'rimi? Shunga yordamchi olgan deyotdim. Ha, shunga menga qarang. Bitta ish qilasiz. Mana shu erizni siz yosh umrini qazon qilmang-da. Erizni bitta yaxshisiga yoshroqga uylantiring. A? Kerak master. Nima dedingiz? Sizga aytayapman, erizni uylantiring. Yosh juvonga uylantirib, buni xursandchiligini ko'rib, buni natijasida nerv tomirlari yumshayib, kengayib, grijadisk o'zidan so'rilib ketishi mumkin. Uylantirmayman. Erimni uylantirishim kerakmi? Mayda! Erimni hech qachon uylantirmayman. Nima? Meni kasal deb o'ylayapsizmi? Hech qachon kasal bo'lmaganman. Vajay! Fu, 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 fu! Hammasiz mana, mana, mana. Erimni o'lsam ham o'ylantirmayman, tushundingizmi? Vajay! Hech qachon o'ylanmaydi. Hali uylanmoqchi. Yanga, rumollab ketgan rumolni. Yanga, oldim sizga qolsin. Bitkinini olgin. Qani oldimga tushing. Men siz bilan uyda boshqacha gaplashaman. Ko'ryapsizlarmi? Et yo'ra oldimga tushing. O'xshaydi. Zo'r bu tarz. Nimalar keladi? Aka, tezlashtiring. Yur xotin, yur. Yur. Kirim qachon? Yosh kelin kelgan ekansizlar. Nima bo'ldi? Bizni dardimiz og'ir. Nima masala? Qayeriz og'riyapti. Mana hamma joyim sog'. Ha. Kaltakni o'qiday. Miltiqni o'qiday. Mana bu quloqi eshitmaydi. Ha, kelindimi? Kelindi. Bir 3 oy bo'ldi to'y qilganimiz. Yaxshimisiz? Eshitmadim, nima dedingiz? Nimaga bunday bo'ldi quloq? A? Avlodda bormi karla? Karla avlodda bormi? Nima deyapti? Quloqing nimaga garang deyapti? Eshitmayapsiz meni umuman. Nimadan kim bo'ldi bu? Eshit. Bilmaydi, men bilan gaplashing. Tabib bo'va, men bilan gaplashing. Ey, yomon qiynalib ketdim. Bunchalik kardi ko'rmaganman bor-ku. Siz qarang, 3 minut gaplashganingizga tomiz chiqib ketyapti. Men 3 oydan beri ezilib ketdim. Nima bo'ldi o'zi? Nima bo'ldi? Yaxshi edi. Aha. Sevishganmiz. 5 yil sevishganmiz. Maktabni bitirgandan sevishganmiz. Keyin to'yimiz bo'ldi. Dangir-dungir to'y o'tkazyapmiz. Bo'lsin, ana kelinni duganlari surprizimizni bir nimadir qilgan ekan to'yga. Ha, hozir qilyapti shuni, show bo'lyapti, nima deydi? Ha, o'sha to'yimizda bo'ldi. Boyagida ichini bizaga berdi, surprizni ochish marosimi deb berdi. Kim birinchi ocharki? Ha, o'sha bilasiz-ku. Kim birinchi ocharki bo'ldi, berdi. Yangi kelganmiz, taxtiravonda turamiz. Meni oldin tars-tars ochib tashladi. Aha. Jahlim chiqdi.
bir urdum. Bo'ldi, boshqa hech narsa qilganim yo'q. Ana shundan beri so'g'arizda shu quloq pardas ketgan ekanda. Ha, bilmayman, shunday bo'ldi. Endi menga qarang. Ha, kelin. Bu eshitmaydi, menga gapiravering. Kelin. Qani to'xtang qani. Ha, parda ketganda parda. Boshiga urdim. A, qattiqroq urganda shu parda ketadi, farqi yo'q. Parda ketish uchun boshiga urasin peshanasigami? E qo'liga ursangiz ham parda ketadigan parda ketadi. Ketadigan parda darrov ketadi-da. Xitoydagi bo'lsa tembo'li. Xo'p, menga qarang. Ha. Endi bunday qilasiz. A? Bu nima qiladi? Men qilaman-da. Jim turing siz. Buni quloq kar ko'z, siz dikkarmi? Ha, doktor bu, tabib bu vaqt. Siz eringizni eringizni nima? Uylantiring. A? Eringizni bir yoshrog'iga uylantiring. Voy. Kar xotin bilan yashash erkakning sog'lig'iga zarar. Farzandan bormi? Yo'q, yo'q. Ana o'sha ko'p gapiraverish bepushtlik ko'p kelaveradi. Erkakni nima deydi? Silablashtiradi. Shuning uchun siz eringizni uylantiring. Bir yoshrog'iga quloq sog'lomga uylantiring. Xo'p, tushundingizmi meni? Nima deyapsiz? Hammasini eshitib turibman. Mana eshitadigan bo'lding-ku. Davoladi. Hayotda uylantirmayman. Boshimni urib yorsa ham uylantirmayman. Sog'ayibdi, sog'ayibdi. Vaqti eshitadigan bo'lding, sog'ayib ketdi. Sog'aydi, rahmat sizga. Sog'ayib ketdi. Pichirlamay. Hamma gapingizni eshitib turibman. Eshitganing yaxshi bo'ldi, xursandman xotin eshitganingga. Shuni oldim deb yuraman. Haqiqatan zo'r tabib ekansiz. Endi oz bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Lekin tabibligingizga qoyil. Kelin, eringizni uylantiring. Eshityapman, tushib oldimga. Eringizni uylantiring. Aka, hozir vaqti bor edi, tabibga kirib o'tirmang, qayting. O, xotin. Hamma gapingizni eshitdim, tushib oldimga. Xo'p, xotin, ketdik. Aka, esingizga boring, maslahatim. Imkon bor sizda. Xotin, sen chiroylisan-da. O'shaning uchun bir ovozingni eshitay deb davolatayapman. Xunuk bo'lganingda o'zing tuzalib ketasan. Qani yuringlar. Qani ketdik, yur. Yuringlar. Qani qani? Nima bo'ldi? A, aka, tilingizni chiqaring, tilingizni, tilingizni. Bu yoqda biqillada og'ri bormi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bor? Nima bo'ldi? Bemor emasmi? Ha. Yaxshimi? Siz tabibmisiz? Tabibman. Tojiboy tabib. Tojiboy tabib. Bo'ldi aka. Bemor olib keldim. Keliningizni mazasi yo'q. A, kelin. Ha. A, soppa-soq kelin mana, qarang, qarang, qarang. Kelin soppa-soq, rangidan bilamanman. Hech qanaqa kasalligi yo'q buni. Obormagan tabibim qoladi. Butun respublika bo'ylab hamma tabibga borib keldim. Buni ko'rgan bitta ikkita tabib o'lib ham ketdi, to'g'risi. Qarg'ani go'shini yedirdilaringmi? Ha. Pratikonni o'rta shu belidagi umurtqasidan tikonlardan sho'rva qilib berdilaringmi? Zamxonni ushlab olib berib, qaynatib pishirib berganman, foydasi yo'q. Kulvoringlar ham berdilaring, foyda qilmadimi? Yo, foydasi yo'q. To'xtang, o'zi nima kasal bu? Ha. Ha, gapirmaydi. Ha, gapirmaydi. Ha, gapirishga qiynalib qoldi. Yaxshi-ku, mazaku. A, bu tug'ma emas-da. Ha. Uyga kelgan paytda gapirib yurardi. Buni ovozi. Lekin sizga men hozir shunday havasim kelyapti. Nay, bor-ku nay. Nay. Ana shunaqa-da, mazza. Oo. Piyaninani ovozida. Shunda bir payt bir tarafdan tinch. Baribir odam sog'inayganda o'rgangan ko'ngil o'rtanmay qo'ymas deydi. 3 yil bo'ldimi? Qiynalib ketdi odam. Qancha bo'ldi? 2 yil bo'ldi, 2 yil. 2 yildan beri gapirib yapti. 2 yildan beri gapirib. Endi bola chaqa qaraydi-da. Menga qarang. Kelin. Sizga maslahatim, siz mana bu gapirmasligingiz erkakka juda katta zarar. Shunday. Erkakning sog'lig'iga. Bu gapirmaydigan soqov xotin bilan yashash erkakni umriga juda ham zavol. Mana aka nechiga kirdingiz? Aka, pasportga qarasam 38 yosh. Aha. Oynaga qarayman 24 yosh. Aha. Ko'ngilga qarasam aka 18 yosh mana. Bale. Shunga bir davo toping. 38 aka. Opa, menga qarang, eringiz 42 ga bormaydi, bunaqa gapirmaydigan, yonidagi yashaydigan bir yostiqdoshi, partnyori gapirib turish kerak, tushundingizmi? Shuning uchun siz odam taftini odam oladi. Shunday. Shu uchun bir ish qilasiz. Siz eringizni bir burro-burro gapiradigan, yosh, chiroyli, qaddi-qomat kelishgan bir yaxshi ayolga uylantiring. Ha, uylantirmasangiz
irdi sağlığa juda zarar. Agar eriniz bilan uzoq umr yashamoqchi bo'lsangiz, siz buni albatta uylantiring. Eringizni uylantirmasangiz bo'lmaydi. Mana men shu tabib, Tojiboy tabib shuni aytayapman. Albatta eringizni uylantiring. Eringizni uylantirish. Baloni yebsizlar, qanaqa uylantiraman? Siz nimani xayol surib o'tiribsiz? A? Indamagan sari berayotgan tavsiyangizni qarang. Men qarang. Nimani o'ylayapsiz? Tuzaldi xotiningiz. Boyagi jonon haqida o'ylayman. U bilan yashasam, qayerga oboraman? Qanaqa jonon? Turing o'rningizdan. Qanday? Indamagan sari. Tuzaldi. Tuzaldi. Turing dedim men. Tuzaldi. Qarang. Tuzaldi. Turing tez oldimga tushing. Hali men sizni ko'rsatib qo'yaman. Qo'rqib ketuvdim. Sizdan qarib suyilmagan chol. O'zingiz uylanib oling. O'ting oldimga. Ketuvdim, gapirmasa kerak edi. O'ting dedim men sizga. Siz ham shoshmay turing, uyingizni yondirib yuboraman. O'ting oldimga. Indamagan sari. Bir narsa berib ketdingizlar. Tabib pulni berib ketdingizlar. Tuzalib ketdinglar-ku. O'zingizni bosi. Siz hali uylangiz kelib qoldimi, a? Hammasini eshitibmi? Shuncha payt yig'ilgan gaplarim bir umr, 100 yil eshitasiz. Nargiz bilan nima bo'lganlarini hammasini bilaman. Tabibingizni ham uyini, sizni ham uyingizni yondirib yuboraman. Urmang meni. Indamagan sari shuncha gaplarim to'lib ketdi. Hammasini aytaman, tushing oldimga. Uf. Ovozginalaring uchsin. Bu tabibni xotinlarga foydasi katta ekan. Erlarga turgan bitgan ziyonku. Undan ko'ra shu tupuradigan tabib yaxshi edi-yo. Tezlashing. Ey, o'rgildimi? Ha, ana. Er bermoq, jon bermoq deb shuni aytadi. Hurmatli ayollar, agar qanaqadir muammolaring bo'ladigan bo'lsa, bizni mana shu Instagram sahifamizga murojaat qilingizlar. Davolaymiz har qanday dardni. Tushunarlimi? Ana shunaqa. Biz tupurib davolamaymiz. Konkret bo'ladiganini qilib davolaymiz, ha. O'sha uchun bizni mashhur anovi tabib dedi. Bolaligimda oyim ko'rpalarni orasiga bekitgan pulni oyimni o'zlari bilan birgalikda qidirib ham topolmasdik. Keyin bilsak, uni sichqon yeb ketgan ekan. Bu Xolmurod Niyozov deganni xonasi shumidi yo? Mana chiqdim. Boryapman. Hozir 2 daqiqada boshliq. Yo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Salomatmisan? Ha, yangi kursant Shukurovman. Mana imtihonlarni topshiryapman mana. Imtihonlarni topshirding? Shu sizning oldingizga kirib o'tishim kerak ekan. Bilaman, men hozir shoshib turibman. Ko'ring. Yaxshi. Fizitski baqot ekansan-da? Ha, endi bilasiz-ku, dashti qishloqda bachchasi biza. Buni ushlab tur. Mana ishonmasangiz ushlab turing-da. Mana. Mana. Ey. Mush. Mana, qo'lda bundoq qil. Mana ushla. Noto'g'ri olyapsan, mana. Qani? Hop. Ha. Hop. Ana shunda qolsin. 100 ta ololmaysiz. 100 ta olaman, shoshib turibman. Maqsadga o't, tez, nima deysan? Shu sizni oldingizga suhbatga kirishim kerak ekan. Ertaga kelasan. Menga savollar berishingiz kerak ekan, men javob berishim kerak ekan. Suhbatga ertaga kelasan. Muncha mahmadonasan, ko'p gapirasan. Hozir shoshib turibman. Shunaqa. Suhbatni shu yerda o'tkazib yuboraymi? Ha, o'tkazib yuboring endi. Men ketishim kerak-da. Xo'p. Savolni berib, xabaring bormi? Bo'ldi. Kumushni kim zaharlagan? Nima? Kumushni kim zaharlab o'ldirgan? Mana. Sohamizga yaqinroq. Endi bilmadimmi-ne? Qanday bilmaysan? Ey! Newtonni boshiga nima tushib ketgan? Ye. O'rtoq boshiga. Uni ham bilmaysan. Nimani? Yo. Arximed vannada nima qilgan? Dezdemonani kim bug'ib o'ldirgan? Hozir bug'ib o'ldiraman seni ham. Bitta ham savolga javob topolmayapsan. Ye. Bilmayman boshliq. Bo'ldi, bo'lmasa bir haftadan keyin kelasan, javoblarni aniqlab kel. Shoshib turibman. Bir hafta? Bir haftadan keyin suhbat. Yomon. Qorbang, assalomu alaykum, ota, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qalaysan? Qanday? Yaxshimisiz? Sizlaringiz yaxshimi? Keling, bir ko'rishib qo'yaylik. Qo'shnilar Toshkentga borib kelib, otasini tanimay qopti demasin. Ha, mayli. Ota, o'zi bor-ku, Toshkentga bordi. Kartochka kishimiz kerak edi. Kartochka ketmam bilan bir uraymi? Ota bobong qiyurgan ish. Ota bobong, men qara, mani otam yaxshi gaplari bor. Otimni o'lishini bilganimda bir qop kepak almashtiraman degan gaplari bor.
Otobobon kıvırgen işte. Sen hep otobobon kıvırgen işte kıvırsan bulmaydı mı? Okuyman ben, okuyman ben. Millise bulamam. Toşkenge soru vardı. E sen gören bulmaysan şunun ne? Ota, yangilik var. Gören bulmaysan. Oz yapayız Katar olaz. Yangilik var. Değil mi? Tonlarda ötkülüyem mi ota? Rus'ta. Ha? Öttüm ota, tabriklen beni. Ya! Öttün! Ha? Ha, öyleysin balam, tabrikleyman, tabrikleyman, maladis. E manı balam millise. Hey! Manı balam millise. Ana indi dalan işleri. E manı balam millise. Bir kuysu koşla. Manı balam millise. Ota, yordum Toşken. Yordum balam. Ota boğun yorgan. Minem Toşken'e borganda girmit higam ben balam. Maladis. Yordum ota. Maladis ota oğul. Gam yok. Şunday köp oldu. Ota, yıkılamayın. Kesin doğrusu var ki, sen odan bulmaysan deyip, şunca urganlarım, gören bulmaysan okup gör bular mıydın degen kaplarım, sen urgan kullarım var ki, kitmanını tayga kop gitsin. Aytkanız kesin, aytkanız. Ota, yana yangilik var. Ey, beni işke kabul kılıştı. İşke kabul kılındım. Ne makillik? İşke kabul kılındım. İmtihanlarda ana topşuldum. Mani bacam millisa. Mani eşke kabul. Tumanın en zor millisası bulam ota. Bizdikilerden ustolga oturadigan bir kattala çıksın. Kaçan geçe bir yer çöp yuramız biz. Ha. Menge ular şonç bildirdi. İşte cino işem verdi. Kalk kalk kalk. Dakşat bildi. Birinci cino işti karak. Kumuşunu kim zahırlap öldürgen dedi. Bu birinci cino iş. Taaak. İkincisi. Newton'un başına nime tuşup gitken dedi. Bu ikinci cinayet. İkinci cinayet işi. Ha, üçüncüsü Dezimona'nı kim buğu buldurken dedi. Aha. Törtüncü cinayet işte bir yanıya şanç bildirdi. Arkımı digan vannaga çumulgen, nime kıyan vannaga bir narsala dedi. O çetirliği de izler topmayayım ben kümeyin. İşte cinayet işte topçum gire. Bir yordam kılaz otelikken. Ha, balam. Kurdiyiz ota. Ha, balam. Bitir kızı sana. Ne mi görüyoruz dede? Hey örgünlüm sana, sana cino iş vermeken, sana savol vergen o. Hey, bana ketmanını alıp yedi çöp kıgın. Yakına çıkma Mekke'nin içine. Hey şermanda kılın ki, biz Toşken'e. Sana savol vergen, sen cino iş diyorum seni. Hey, o tabu boyun kıgın iştik sen bulmaydı mı? Doğru etken ama sen gör bulmaysan sen ha. Sen gör bulmaysan sen sana. İşlemeyim ama uzun ketman canlı beni. Hozirgi kunda ahmoq bo'lish ham juda ham qiyin. Nega deysizmi? Raqobat juda kuchlida. Ularni ichida lider bo'lish. Ko'zlaring olov, yuzlaring ambar. Ko'zlaring olov, yuzlaring ambar. Ha! Qarasang qarab qo'y hajoningdan. Qarasang qarab qo'y hajoningdan. Qani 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 qani. Yuz bersang berib qo'y hajoningdan. Qarabdi ko'raylik. Ayo, u san o'ylagan narsa emas bu. Ha, u otkritka oddiy. Ha, otkritka. Mana Franklin rasmi bor ekan, 100 deb yozilgan otkritka. Bilasanmi, unaqa ish qilmayman, to'g'risi. Otkritka bu, jo'ra? Berdi. Yo'q, jo'ra bu. Bu menga qara boyagi Equinox'ni egasi berib ketdi. Jo'ra bu otkritka bu shunchaki esdalikka berib ketdi, esdalikka. Bitta ko'ray. Yo'q. Bitta shuni ber, ko'ray. Ya. Ancha yildan beri birga ishlaymiz. Bir-birimizdan qizg'onmaylik. Bitta ko'raman, qaytarib beraman. Shuni ber, shuni qaytarib beraman. Aniqmi? Ha? Shuni ko'raman. Shuni qaytarib beraman. Ma. Bir haftadan keyin beraman, maylimi? İşe kirey bu kaldı da. Bir ama kaytarım. Kiyin şamba kibir ama. Bile sen gümeyni. Vay vay vay. Vay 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 vay. Vay vay. Buldu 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 buldu. Buldu buldu. Bir ama bir ama. Bir ama şunu. Ha? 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 Ma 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 ma. Vay na na ay na na. Jigardan o'ynama. Birdan kayfiyating jigarda, jigar, jigar. O'zing yaxshimi? Zo'r, zo'r. Charchamayapsanmi? Zo'r. Zo'r. Eshta ish. Ish, ish. Shopirlarni yaxshisi ham bo'yamoni ham bo. Shunday, ana u aytdim-ku, mana boyagi
Equinox degas. Yaxshi ekan. Shunday mana otkritka berib ketdi 100 dollarlik. Qo'ydan biz ko'p qaydaydi-da bular. Ya yaqinda mahalla ichida, guzarda. Hozir ritlarni o'tkazyapmiz. Qishloqda uyma-uy, qishloq-maqishloq, mahalla ichida yuribsizlar. Guzarma-guzar. Ha. Bilasan-ku, qishloqda bola chaqalar bor. Har xil shopirlar bor-da, o'shalarning ustida rit o'tkazyapmiz. Nima bo'ldi? Yaqinda bir mahallacha kirdik, rit o'tkazyapmiz. So'g'odan chiqmaganmiz kerak, ha? Bir 20 tala 01 ushladik-da. Shunaqa ham bo'ladimi? Qishloqda erkak qolmaganmiz kerak. Ammo 01 ushirdi. Taz nima deydi? Mahallachida yuribdi. Mamda qilib to'xtatdim. Komandir Shukurov dedim. Hujjatlarni oling dedim. Kutuing desam, kutuvdi oyoq ko'tarilib ketdi. Mana shunaqasi ketib qoldi. Shunaqangi ichgan, shunaqangi ichgan. Aka 01 ekan desam, tushib olib menga qarab, "Ha, nima komandir?" dedi, "Ha" dedi. "Qo'ying" dedi. Mahallachida yuribmiz-ku, katta ko'cha chiqqanmiz, komandir. Buni qara. Mahallachi qaflida bolachalar-ku. 01 haydash mumkin emas. Ular anoqada. Qiziq-da. Katta azbarga chiqqanim yo'q. Ana M5 da aytdi-ku, 400 grammgacha mumkin deb degandayda. Shunday. Soqqasini qo'yvordlaringmi? Yo'q. Men bilasan qanaqa ish qilmayman-ku. Yaxshi ish emas o'zi, pora olish yaxshi emas. Jonim yuzimda turadi. Qanaqa ish qilmayman-ku. Malladiz, malladiz. Bitta oddiy savolda jura. Savol, ha? Qachondan beri gaplashamiz? Mana shu savol javoblarni qo'yishimiz kerak-da, ha? Mana korrupsiya bilan porani qanday farqi bor? Korrupsiya bilan porani farqimi? Sen bilsang kerak. Qara. Korrupsiya bilan porani farqi, mana soqqasini olib, pulni olib, ishni bajarib berasan-ku. Ana bu pora bo'ladi. Pulni olib, ishni bajarmaysan-ku. Qo'lga tushib qolasan. Ana u korrupsiya bo'ladi. Tushundingmi? Korrupsiya. Farq shunda. Ha, farq shunda. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Umuman olmaslik kerak. Senga yana bitta savol. Fikrlashing meravoy-ku. Mana shu porani yo'q qilsa bo'ladimi? Hech qachon. Pora yo'q bo'lmaydi. Tushunyapsanmi? Pora yo'q bo'lmaydi. Pora xuddi odamni davlenasidagi gap. Tushundingmi? Bir umr kurashasan. Lekin yo'q bo'lmaydi. Tushundingmi? Keyin yoshing kattargan sari nimagadir davlanan ko'tarilib ketadi. Ko'p bezida qiladigan bo'ladi. Tushundingmi? Shu uchun lichini olib turish kerak har zamon. Lichini olib turgan yaxshi. Sen olmayapsanmi? Pora olmayapsan? Men lichini olyapman. Boya Equinox egasi lichini olib ketdi. Sen pora olmaganmisan? Yo'q, ko'zimga qarab aytchi. Ko'zingga qarab aytdimmi? Men hech qachon pora olmaganman. Ayt, ko'zim bu yoqda. Jinni, men body kameranga aytyapman men. Sen yomonsan. Qara, ey, qara, qizil o'tyapti. Qara, to'xtat. Sen ham nima qil? Otkritka obronta. Sha, sha, to'xtat. Kalbasaning qadog'ini ustida mol nega kulib turadi, bilasizmi? Chunki bu yerda men yo'qman deb kulib turadi. Deydi. Bir kechiring endi. Menga nima qilish kerakligini o'rgatma, tushundingmi? Habita xayf. Vaqtliroq o'ylash kerak edi. Nima qo'yganingni bilasanmi? Vaziyat bu darajaga boradi deb o'ylamadim. Endi bo'shating ishdan. Bo'shating. Juda katta xatoga yo'l qo'yding. Ishdan bo'shatmang. Bitta xayfsan yozing. Mayli ishdan bo'shatmang. Xayfsan? Vegibir. Vegibir yozing. Xayfsan. Shu ishxonaga san? Yo'q, xayfsan. Bo'ldi. Bo'shading. Qabul qilmaydi, ming bora uzr. Mana bo'yinni tepasini ishlatish uchun bergan. U bu yoqqa qarash uchun emas, ishlatadi-da. Buni ichida ishlatish mexanizm bor. Tushunyapsanmi? Ha, boshliq. Ishlatadi ozgina. Boshliq to'poysan deganday demang endi. Ataylab qilmadim. Ey, bo'ldi. Ammang aytsam, xolang aytsam bo'ldi. Pochchang aytsam ham bo'shading ishdan, to'g'rimi? Ey, tog'am deganday. Tog'amni bezovta qilmaylik, boshliq. Ey, tog'ajoning ishdan bo'shab bo'lgan. Ha? Ha. Qachon bo'shadi? Tog'inga borib salom ayt. Boshliq lekin. Boshliq lekin emas, sur lekin. Ye. Ey, yurdimola hali ko'rishamiz lekin. Ahmoq. Niyozov-ku. Ertalabda nima kayfiyati yo'q? Boshliq bilan bular meni yana boyligimni muhokama qilishgan-ov. Ye, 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 ye. Ye, ye. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Niyozov. Yaxshimisan? Chasamaysanmi? Ha? Nima kayfiyatingiz yo'q?
İşten haydaldım. Kayfiyatım bulardım. İşten haydaldığım adamda kayfiyat bulardım. İşten haydaldın mı? Ha, işten haydaldım. Rostan. Ha? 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 O zihni bas, sonuç olsam mısın? Yeni taraftan kayfiyatın kütereyi dedim de. Haydalma gel seni. Koyu. Yok, işten haydaldım. Ne çaynık var ki? Ne çaynık? Rostan haydaldın. Ha, Rostan haydaldı. Anı kettin mi? İşten kettim. Kayfiyatın kütereyi dedim de. Yür yür, boşluğu dolu da keteyim mi? Ha? Sen halı oyun yapsan mı? Bana tük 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 hop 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 oynayma halı. Sen şehirde işler dursan var ki. Ha. Kamalasan ben şimdi oynayma. Hop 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 dıp dıgı dıgı dıp hop. Şehirde işler dursa başlık falan. Rostan ne madır buptu mu diyeyim ben? Ye. Assalamu alaykum başlık. Yaxşı mısınız? Çerçeve yapsın mı? Aleyküm assalam. Çerçeve yapsan mı? Abi kayfiyat yok yırtılaptan. Her daim işkona kigenizde kayfiyatı zor bulardı. Bu sizde aytardiniz kayfiyat zor kılış gireydi. Kayfiyat bulmayı demeyin kara. Kanak bulsun. Kigen işini kara mamunu. Niye ozum? Ha? Ne mi kıldı bu? Yo işkona dana o. Rayhona paparı. Ha? Kem tamillen ya. Ha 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 ha. Zor gış yöredi külünü kurup. Ha. Ana öşenge bu kişi maddi yordam kıttılar. Maddi yordam. Ay yakşı ki. Hocayın maddi yordam kıyken bu sefer yakşı ki. Nemez yakşı, nemez yakşı maddi yordam kıyken de. Aa, neme? İşkonanın vücutunu pülden yordam kıptı mı? Yok. Ha? Özünün yoğunundan yordam kıyken. Aa, zor özünün yoğunundan yordam kıyken bu sefer. Kayfiyatı zor kılış gerek boşluk. Ha, özünün yoğunundan yordam kıptı. Ya, bu yordamını kıptı. Ha? Yordam kıykenden kıyın. Bu Rayhona Xon bu kişiye rahmet aytdı. Bittikte işitkenleyem koşulup bu Niyozovga rahmetsiz geldi etken. Az zoru boşluk şunu hem kayfiyat düşürüz mü? Bizde şu konuda şuna kanki kodumlar var rahmet işti yürüptü. Stop! Uuu! Menkara! Bu iş konuda rahmet. Fakat menge aytılış gerek. Çınarlı mı? Ve menge aytıla diyem. Rahmet, rahmet menge aytılış gerek. Borib hammaga rahmat faqat menga aytiladi. Qana tushundi Shukurov? Bo'l tushundi. Rahmat boshliq. Ayting hammaga. Rahmat faqat menga aytilish kerak. Bo'ldi boshliq. Bugundan rahmat challenge'ini tarqatadi. Ha, rahmat challenge'ini. Hamma. Ana. Rahmat boshliq. Bo'pti. Boshqachada rahmat eshitdi shi. Rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat. İşleyersin mi? Rahmat. Karayın, hamma aitken hücretlerinizi doğrulup geldim. Hamması bir yolda kilitirilgen. Kança tüşüm, kança kırım, hamması kursu verilgen. Şunu da kol koy verseniz böyle. Hamas joyda mı? Hamas joyda. Fakat bitti koyduğunuz gereydi. Kette sınmalıge kol koyduğunuz. Rahmat, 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 rahmat. Boshqacha da har rahmat eshitdi. Shunday mazza asablaringizdan oladi. Bor-ku. Rahmat xo'jayin, rahmat, rahmat, rahmat. Shunday qo'l qo'yib bersangiz. Rahmat xo'jayin. Hammasi joydami? Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat xo'jayin. Ey, stop. Bu yoqki. Labay xo'jayin. Nima senlar kirgandan ben menga salom berishni o'rniga faqat hammang rahmat rahmat deyursan? Endi salom berganda bo'shab ketyapti. Rahmat aytgan yaxshi ekanda. Rahmat xo'jayin. Rahmat, rahmat. Ha, challenge-mi? Rahmat, rahmat. Bo'pti. Hey, mazza. Rahmat eshitish. Bu boshqachada. Siz ham 13 yoshligingizda xunuk imzo qo'yib, ha, katta bo'lganimni to'g'rilab olaman deb, hali ham o'sha imzodan foydalanyapsizlarmi? Maniki bir xil. Sayrang bulbulim, sayrang. Shu gulning shoxi sinsin. Yorim ketaman deydi, ayriliq kuyi tinsin. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.